o'sha kuni qay holatda uxlaganim aniq esimda yo'q qo'shimcha ibodat qilmagandim kalta kiyinadigan tor shim kiyadigan bir qiz edim bilasizlarmi allohim men o'ylaganimdan ham mehribonroq ekan o'sha tunda payg'ambarimiz alayhissalomni tush ko'rdim yuzlarini esa ko'ra olmadim meni kabatullohning ichida sahobalariga nikohlab qo'ydilar u sahoba kim ekanliklarini bilmayman ularni ham ko'rmadim uyg'onib ketdim va o'sha kundan boshlab hayotim butkul o'zgardi kreditga maishiy texnikalarni sotadigan do'konda ishlardim bu sohaning ribo ekanini bilmasamda lekin negadir ishimdan ko'nglim sovib ketdi sababini o'zim ham bilmasdim hijobga ishqim tushdi avvallari ham hijobni yoqtirardim ammo davlat ishiga kira olmayman. uni ustiga shunday uzun sochimni berkitib nima qilaman derdim endi esa uzun sochlarim ham ko'zimga ko'rinmay qolgandi go'yo hech kim meni tushunmaydigan butunlay yolg'izlanib qolgandek edim har xil bahonalar qilaverib ishdan bo'shab ketdim maoshini ham menga qizig'a qolmagandi chunki ishxonaning o'z qonun qoidalari bo'lgani sababli hijob o'ray olmas edim ishdan bo'shadim va hijobga ki kirishga qaror qilganimni ota onamga aytdim otam bundan juda xursand bo'ldilar ammo onam qarshi edilar turmushga chiqqaningdan keyin o'ray o'rayverasan derdilar rosa yig'ladim so'ng istixora namozini o'qidim allohim bilan hech qachon oramizda parda bo'lmagan gunohlarim ko'p ekanini bilsamda u bilan xuddi ikki do'st kabi suhbatlashaverar edim o'sha kechada ham so'radim allohim ayta qol menga hijobga hozir kiraymi bugun tushimda ayon qilgin xo'p dedimu tezroq tush ko'rish uchun o'rnimga yotdim o'sha kecha haqiqatda tush ko'rdim tushimda nasroniy bo'lgan va musulmonchilikni qabul qilgan bir qiz qo'limdan yetaklab borardi bir qizni ko'rsatdi qarasam u qizning jasadini bir nechta odamlar olib ketishayotgan edi kafansiz holatda tobutda yotardi sochlari yoyilgan tor shim ignida esa kalta futbolka kiygan ekan shu holatda jasadi olib ketilardi yonimdagi qiz qo'limdan tort qiladi va menga qarata qara sen ham shu holatda o'lib ketsang nima bo'ladi dedi erta tongda ko'nglimda hech qanday shubhaga o'rin qolmay uyg'ondim hech narsadan qo'rqmasdim ko'rgan tushimni onamga ham aytib berdim alhamdulillah onajonim rozi bo'ldilar hijob uchun kiyim olgani do'konga tushdik quvonchim ichimga sig'masdi bir parcha matoh odamning qalbini o'zgartiradi deb o'ylamasdim kiyimlarim avvalgidek ko'p bo'lishini istamadim hijob uchun yaroqli kiyimim ham yo'q edi allohimdan uyalib ketdim ro'mol oldik hali ham ko'ngillari to'lmayotgan onajonim meni hijobda ko'rib chehralari yorishib ketdi yarashdi dedilar ammo menga yarashishi muhim emas men gunohlari ko'p banda uchun bu ulug' mukofot edi xolos allohimga ming bora shukur qabrga kirmay turib hijobga kirishlikni nasib etgani uchun ushbu voqeani menga gapirib bergan singlimiz bir necha kun avval hijobga kirganliklari sababli ishdan bo'shaganlari va ko'pgina korxona va firmalar ishga olmayotganini aytib yordam so'ragan edilar namanganlik tanishlarimiz yordamida singlimizning iffatlarga qarshilik qilmaydigan ish topib berdik allohning rahmati keng bir olam gunohlar ichra yashasak-da, bir onlik rahmati ila siratimizni va suratimizni ham poklab qo'ya oladi allohim bizga ham lutf qil biz ham rahmatingdan umidvormiz